Assalomu alaykum akalar, ukalar. Bu aynamizning jag'i sinib ketibdi. Mana shuga nima desak, qo'llaringizdan kelsa yordam qilsangizlar Rexon juda yaxshi bo'ladi. Uyga jo'natish kerak. Endi bo'lmayapti, ana qilib Tojikiston jo'natish kerak. Jag sinib ketgan. Jag'ning yarmisini oqlayladi. Operatsiya qilib shu tikka. Mazasi yo'q. Ko'p mazasi yo'q.